Dünyanın en boy insanı Elon Musk İsrail'e yardım verdi mi? Not home yet, but the Özbek ve Tacik migrantlar yine nimani talashdi? Afganiston hukumatı Pokistonga mutlaq suv berishdan bosh tortdi. Qunar daryosidagi oqayotgan har bir tomchi suvni ham Pokistonga yetkazmasligini, ya'ni to'sib qo'yishligi haqida Mulla Abdul G'ani bayonot qildi. Avvalambor assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murolim, siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Qaynoq va qiziqarli xabarlar berishda davom etamiz. Tez orada biz ham 900 ming ta obunachini qarshi olish arafasidamiz. Faqatgina sizni ko'magingiz kerak. Agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga hoziroq podpiska konopkasini bosib qo'ying va qo'ng'iroq tugmachasini bosing. Shunda siz bizni qatorimizga qo'shilasiz. Tez orada 900 ming ta obunachi bo'lishimizga sababchi bo'lasiz. Obuna bo'lgan bo'lsangiz, bugungi eng qaynoq xabarlarimizga o'tsak. Qani unda biz boshladik. İsrail hukumatiga dünyanın en boy insanı Elon Musk tashrif buyurdu. Ve bu judayam bir xavfli burilishlardan biri bo'ldi desam adashmagan bo'laman. Nega deysizmi? Elon Musk kecha kuni, ya'ni bir oy avval ushbu urush boshlangan payt Ukraina hukumati bilan İsrail hukumatiga yordam berayotgan AQSh hukumatini jiddiy o'zini Twitter sahifasida qoralayotgan edi. Ya'ni AQSh hukumatining nalog to'laydigan fuqarolari pullari havoga uchib ketmoqda va begunoh insonlar ularni puli sababli vafot etmoqda degan tweetlar qoldirgan edi. Ushbu Elon Musk. Lekin hozir İsrail hukumatiga tashrif buyurgani ham bizni hayratga soldi. Va internet tarmog'idagi gaplarga qaraganda Elon Musk ham Jasminani futbolni komandasidan bo'lishi mumkin. Meni futbolni komandamdan. Keling men sizlarga o'sha videoroliklarni qo'yib bersam. Not home yet, but most of them were from the houses over here. Is when the terrorists infiltrated into the kibbutz itself. This is the house of Technical terrorists. They were right over here. There were dozens of Isroil hukumatining bosh vaziri Binyamin Netanyahu Elon Musk'ga o'sha Hamas guruhi jiddiy talofat ko'rsatgan shaharlarni ko'rsatdi. Va mana ko'ryapsanmi biz qanchalik talofat ko'rganimizni, bizni shaharlarimiz paymon bo'ldi, bizni uylarimiz tinch aholilar paymon bo'ldi deya kichik bir qishloqchani ko'rsatgan. Balkim bu qishloqni ham qandaydir Isroil hukumati pastanovichni qilib, chunki bular eplaydi, bularni qo'lidan keladi. Elon Musk'ga tayyorlab qo'ygan bo'lishi ham mumkin. Balkim G'azo sektorining biror bir chekadagi qishloqcha ham bo'lishi mumkin aziz obunachilar. Lekin hozirgi kundagi haqiqatga qarasak, Hamas guruhi ham da bir necha raketalarni Isroil hukumatiga otgan. Lekin Isroil hukumati G'azo sektorini deyarli yer bilan tekizlab bo'ldi. Halok bo'lganlar soni 10 mingdan oshgan. Hozirgi kunda jabr ko'rganlar soni 100 mingdan oshgan. Deyarli milliontadan aholi uysiz va yersiz, joysiz, boshpanasiz qolganiga nima deysiz? Lekin bu holatni Isroil hukumati albatta yashiradi va o'zini jertva, ya'ni jabrlanuvchi qilib o'sha dunyoning eng boy insoni Elon Musk'ga ko'rsatmoqda. Aziz obunachilar, siz nima deb o'ylaysiz? Elon Musk o'zining Sputnik raketalarini yoki o'sha GPS raketalarini, dunyoning eng visokokachestvenniy GPS-lari bor, o'shalarini Isroil hukumatiga yordam sifatida beradimi? U sababli ham, ya'ni Sputniklari orqali Hamasning raketalarini, Hamasning qistirma joylarini aniqlab olish mumkin.
Shu yuzasidan Elon Musk Isroil hukumatiga yordam qilishi mumkinmi? Albatta, agarda sizda ushbu javoblar bo'lsa, kommentarda yozib qoldiring. Agarda bizda tasdiqli ma'lumotlar bo'lib qolsa, Telegram sahifamizda birinchilardan bo'lib xabar beramiz. Va shu orada ushbu vazir Netanyahu Binyamin G'azo sektoriga tashrif buyurgani ham aytilmoqda va internet tarmog'ida ushbu videorolik ham tarqaldi. U G'azo sektorining bir necha joylarini qo'lga kiritishga ulgurdi. Ming afsuslar bo'lsinki, Hamas guruhi hozirgi kunda sekin-asta mag'lub bo'layotgan bo'lishi ham mumkin. Lekin eslatib o'taman, ularning deyarli 70% askarlari hammasi pistirmada, yer to'lalarda joylashgan. Shu uchun ham Isroil hukumatiga hozirgi kunda qiyin bo'lmoqda G'azo sektorini qo'lga kiritish. Lekin sekin-asta bular ichkariga kira borishmoqda. Hozirgi kunda Binyamin Netanyahu G'azo sektoridan turib video murojaat qilgan. Keling, qo'yib bersam. אנחנו פה ברצועה עם הלוחמים הגיבורים שלנו. אנחנו עושים כל מאמץ להחזיר את חטופינו ובסופו של דבר נחזיר את כולם. יש לנו שלושה יעדים במלחמה הזאת. לחסל את החמאס, להחזיר את כל חטופינו ולהבטיח שעזה לא תחזור להיות קיום למדינת ישראל. U yerda u o'z askarlari bilan ko'rishgani va qo'lga kiritgan joylariga ularni rag'batlantirgani va ularni ruhiyatini ko'targani ham aytilmoqda. Va ushbu videorolikda biz ko'rib guvohi bo'lyapmizki, bular yanada Isroil hukumati G'azo sektorining joylarini qo'lga kiritish maqsadida davom etishmoqda. Shu orada Binyamin Netanyahuning aytishicha, ushbu jang faqat Hamas guruhini ustidan mutlaq g'olib bo'lishmaguncha jang davom etadi. Ya'ni Hamas guruhini yer bilan yakson qilib, yer yuzidan o'chirib yubormaguncha Isroil hukumati urush qilaverar ekan. Agarda bu jang yakuniga yetsa yoki biror bir xabarlar bo'lsa, biz albatta yetkazamiz. Kechagi kuni Kaliningradda o'zbek-tojik migrantlar yana bir-birini go'shini yeyishdi. Nima talashgani noma'lum. Balkim millatlar aro shu bir kelishmovchilik chiqqan bo'lishi mumkin va u yerda bir-birini shunchalar azobli darajada do'pposladiki, o'rislar faqatgina tomosha qilib qarsak choldi xolos. Chunki o'rta osiyoliklar bir-birini go'shini yesa, ruslar uchun biz faqatgina tomosha bo'lamiz xolos. Lekin eslatib o'taman, aziz obunachilar, net plaxoy natsi. Есть плохие люди. Ya'ni millat hech qachon yomon bo'lmaydi. Yomon insonlar bo'lishi mumkin, xolos. Agarda bir tojik inson yomonlik qilgan bo'lsa, agarda o'zbek inson yomonlik qilgan bo'lsa, butun qabilani yomonlikka chiqarish bu bizni dinimizda ham, davlat qonunlarimizga ham to'g'ri kelmaydi. Biz qo'shni davlatlarimiz. Keling, o'sha videorolikni ozginasini qo'yib beraman, to'liq qismini Telegram sahifamizda ko'rishingiz mumkin. Chunki YouTube qonuni yo'l qo'ymaydi. Ну что это за пиздец, блядь, полный? Hozirgi kunda bularni hammasini ichki ishlar tomonidan hibsga olishgan va bir nechasini dokumentlari o'sha yerda yo'q va deportatsiyaga ham tayyorlaganlar bor va bir necha Tojikiston fuqarolari Rossiya fuqarosini olganlar bor, ularga ham военный повязкалар berilgan. Azizlar, to'polon qilib bir-biringizga yaxshi ko'rinasizlar, lekin oqibati nima bilan tugaydi? Oqibati maksimum deportatsiya bilan yo bo'lmasam armiyaga ketasiz, armiyadan to'g'ri frontga jo'naysiz. Bu sizga kerakmi? Do'stona bir-biringiz bilan axil bo'lib, Rossiya Federatsiyasida o'sha oyligingizni olib, uydagilaringizga jo'natishni sizlarga tavsiya etib qolgan bo'lardim. Biz davom etamiz. Afg'oniston hukumatiga qaytsak, esingizda bo'lsa, biz sizlarga Pokiston hukumati afg'onistonlik fuqarolarni hammasini deportatsiya qilayotgani haqidagi xabarlarni tarqatgan edik va ushbu xabarlarni Afg'oniston ham jim qarab turgani yo'q. Afg'oniston hukumati ham Qunar daryosidagi oqayotgan har bir tomchi suvni ham Pokistonga yetkazmasligini, ya'ni to'sib qo'yishligi haqida Mulla Abdulg'ani bayonot qildi va Mulla Abdulg'ani oxirgi bir asr ichida Afg'oniston hukumati yo'qotgan suvlarni qaytarish haqida jiddiy bayonot qilgan. Agarda bosh ketsa ham bu fikridan qaytmasligini aytgan Mulla Abdulg'ani. Eslatib o'taman, Afg'oniston hukumati oxirgi 10 yil ichida juda ham jiddiy bir suv tanqisligiga uchraganligi sababli ham O'zbekistonni Amudaryosidan ham hozirda qazishmoqda suv va hozir Qunar daryosini ham yopib qo'ygan aytilmoqda. Agarda Qunar daryosi yopilsa, Pokistonga suv
kirish, ya'ni suv tanqisligi jiddiy bo'ladi. Pokiston va Afg'oniston suv talashib, yana jiddiy bir munosabatlarga olib kelishi mumkin. Bu hozirgi kunda военный analitiklarning xabarlariga qaraganda urushga ham olib kelishi mumkin. O'ylaymanki, bunday holatlar yetib bormaydi. Suv tanqisligi hozirgi kunda O'rta Osiyoda jiddiy muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Deyarlik hamma saytlar, tasdiqli manbalar hammasi ushbu Afg'oniston qazayotgan Qo'shtepa kanali haqida ham aytayotgan edi. Endilikda o'sha Qunar daryosini ham to'sib qo'ygan haqida jar solishmoqda. Qunar daryosi to'sib qo'yganligi sababli ham deyarli 20-30% ga yaqin Pokiston suv tanqisligiga uchrashi mumkin. Aizomonishlar, oxirgi va qisqa xabarlarimiz shulardan iborat edi. O'ylaymanki, ushbu xabarlarimiz sizga foydali bo'ldi. Agarda foydali bo'lgan bo'lsa, video rolikka osiga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, omon bo'ling.